Toshkentdan to'g'ridan-to'g'ri Astana yo'nalishi bo'yicha davlat tomonidan avtobus reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Hozir bizda posадка jarayonlari bo'lib, yo'lovchilarimiz joylashib olishgan. Hozir esa avtobusda qisqacha suhbat jarayonini olib boramiz. Qani keting. Mana avtobusning ichini ko'rishingiz mumkin. Qulayliklar, komfort darajada, yo'lovchilarimiz esa asta-sekin joylashib olishmoqda. Albatta, assalomu alaykum. Astana yo'nalishimiz bo'yicha ko'rishingiz mumkin, yo'lovchilarimiz juda ham ko'p. Ayni damda avtobus xudo xolasa to'lib jo'nab ketadi. Yo'lovchilarimiz esa hali ham chiqish arafasida, hozir joylarini topib oladi. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? To'xtang. Siz 1 minutga mumkin. Karagandaga ketyapman. Karagandaga biletni qanchadan sotib oldingiz? Bilet narxini. Bilet narxini akalarim sotib olishdilar. Tushunarli. Men sotib olmaganim uchun to'shin narxini bilmayman. Tushunarli. Oldin ham avtobus reyslarimizdan foydalanganmisiz? Yaxshi avtobus reyslaringni. Rahmat. Rahmat. Yaxshi yetib oling. Xo'p, yaxshi yetib oling. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? Shu yerda turamiz. Qaragandaga. Qaragandaga bilet narximiz qancha bo'lyapti? Qanchadan sotib oldingiz? 515 ming. 515 ming ekan. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Albatta, sharoitlari yaxshi. Muhimi davlat tomonidan qo'yilganmikan? Davlat tomonidan ochiqlik bilan hammasi zo'r. Rahmat, sizga yaxshi yetib oling. Uzr, siz 1 minutga mumkinmi? Qayerga ketyapsiz? Aytib keting. Qayerga ketyapsiz? Boshimon. Shunaqa yo'lovchilarimiz ham uchrab turadi, e'tibor qilmaymiz. Assalomu alaykum. Qayerga ketyapsiz, aka? Astanaga. Astanaga bilet narximizni qanchadan xarid qildingiz? Bilmayman, bilet narxini kattalar biladi. Ko'p, mana tepadan xarid qilishgan. Siz qanchaga xarid qildingiz? Assalomu alaykum. Qanchaga? 150 ming. Bizni kuzatishda davom etinglar, qadrli yurtdoshlar. Yangiliklarimiz hal oldida. Birozdan so'ng esa avtobusimizni jo'natib boramiz. Xayr.